ko'rdim o'rtoq, zo'r. Bora bo'lsin. Ha, mukofotlarni oldik. Tabriklayman. Rahmat og'ayni. Rosa xursand bo'ldim og'ayni. Omadingni bersin. Rahmat. Bugun vaqtida bo'shasang yuvamiz, ha? Ha? Bo'pti, bugun ishdan keyin soat 8larda ko'rishamiz. Har doim ko'rishadigan. To'xtab tur, onam telefon qilyaptilar ikkinchi liniyada. Xo'p. Allo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom bolam, muborak bo'lsin. Ha, yaxshimisiz onajon? Rahmat. Olgan mukofotlaring bardavom bo'lsin. Oldik mana. Voy bolam. Ko'rdingizmi intervyuimni? Voy ko'rdim bolam. El yurtga manzur bo'lgin bolam. Rahmat, aytganingiz kelsin. Sizni duolaringiz bilan hammasi. Ishlaringni rivojini bersin. Rahmat, Bunaqa onajon. yutuqlarni ko'pini ko'rgan o'g'lim. Adamlarchi, hech narsa demadilarmi? Adingni bilasan u. Hech narsa deganlari yo'q. Lekin mukofot olganingga albatta xursand bo'ladilar. Tushunarli. Bolam bu narsani o'ylab sansi qiladi. Yo, endi adam etgan kasbni tanlamaganim uchun baribir ham xursand emaslar mendan onajon. Nega xursand bo'lmas ekan? Albatta xursand bo'ladi. Faqat ichidagini gapirmaydi dadang. Mendan xursandliklarini eshitkim keladi onajon. Men bilan faxrlanishlarini eshitkim keladi. Lekin ular aytgan ish qilmaganim uchun mendan xursand emaslar onajon. Bolam, otalar shunaqa bo'ladi. Ular gapiravermaydi. Xo'p onajon, xo'p. Uyga qachon kelasan bolam? Shu hafta boraman, xudo xolisa. Mayli bolam, o'zingni ehtiyot Xo'p. qil. Boshing omon bo'lsin. Mayli. Xo'p, xayr. Adamlar uyda bo'lmaganida boraman demoqchi edim, onajon. Adasi, bu nima qilganingiz? Ko'rmaysizmi bolangizni ko'yni yarimta? Bir og'iz yaxshi gap gapirish qiyinmi? O'ylab siqilib yuribdi. Sen bilmaysan-da. Men har doim faxrlanganman. Har bir yutug'ini, har bir chiqishini kuzatganman. Hattoki birinchi marta uni taqdirlashganda men o'shatda edim. Oxirgi qatorda o'tirib kuzatgandim. Oldiga borib bag'rimga bosgim kelgan. Lekin u meni ko'rmadi. Ko'rgisi ham kelmagan bo'lsa-chi. Men shunchaki hayotda qiynalmasin, yaxshi bo'lsin degan edim. Qaysi ota farzandiga yomonlikni ravo ko'radi? Men uni qo'llab-quvvatlashim kerak edi. Faxrlanishimni aytishim kerak edi. Qaniydi hozir yonimda bo'lganda edi. Qattiq bag'rimga bosar edim. Onamni qanaqa sog'inganimni bilganingda edi. Alo. Assalomu alaykum ada. Va alaykum assalom. Ada, men sizni yaxshi ko'raman. Bolam. Oldimga kel. Oldimga tez kel. Hozir boraman.